Salom do'stlar. O'tgan darsimizda biz ma'lumotlarni qanday qilib dinamik tarzda render qilishni ko'rib chiqdik. Bu yerda bor edi name, job, age va browserda hammasini ko'rib chiqdik. Qanday qilib dinamik render qilishni. Bugun bo'lsa biz Vue.js dagi eventlar bilan tanishib chiqamiz. Birinchi navbatda click event bilan tanishib chiqamiz. Oddiy bir misol ko'rsataman. Masalan, age ni increment qilish, bittaga oshirish. Bu uchun nima qilamiz? Bitta button ochib olamiz. Undan keyin Vue.js da event qanday bo'ladi? Ya'ni masalan JavaScript da add event listini qilganda click deb yozib ketasiz yoki bo'lmasa React da on click yozasiz. On katta click bilan Vue.js da V on va 2 nuqta click bo'ladi va H++ increment qilish. Bu yerda name job age turibdi. Bu yerda biz dinamik tarzda render qildik bu narsalarni va endi bu age ni bittaga oshiryapmiz increment qilib. H++. Endi xuddi shuni copy qilaman, bittaga kamaytiraman. Natijani tekshirib ko'ramiz. Age haqiqatdan oshyapti. Bu yerda kamayapti. Demak, to'g'ri ishlayapti. Endi age ni 0 ga tushirib qo'yish uchun nima qilaman? Buning uchun yana bitta button ochaman. Endi v10 2 nuqta juda ham uzun bo'lib ketdi. Bu uchun yangi syntax o'ylab topilgan. Shuni hammasini kichikcha bilan almashtirish mumkin. Kichikcha click qilib buni yozib qo'yishingiz mumkin. H barobar 0 qilib va bu yerga ham sharh qilib qo'ysak bo'ladi. Uzoq qilib h barobar 0 button deb. Tekshirib ko'ramiz. Increment, decrement va h 0. Hammasi bizda to'g'ri ishlayapti. Endi shu yerdan turib men mana bu name ni o'zgartirib qo'yishim ham mumkin. Name hozir Lutfullaxon turibdi. Bu uchun nima qilaman? Yana bitta button ochaman. Change name bo'la qolsin nomi. Kichikcha click bo'lganda barobar name barobar Muhammad bo'la qolsin. Tekshirib ko'ramiz. Change name mana Muhammadga o'zgardi. Menimcha bu tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi biz hozir HTML faylda turib hamma narsani bajaryapmiz. Increment, decrement, change name hammasini. Endi kodda qanday yozamiz? O'zimiz JS faylda funksiyalarni yozib, bu yoqdan berib yuborish qanday bo'ladi? Endi shularni ko'rib chiqamiz. Bularni o'chirib tashlayman. Endi birinchi navbatda biz birinchi metod data bilan tanishib chiqqan edik. Bu yerda asosan nimalar turar edi? Asosan ma'lumotlar turar edi bizda. Ma'lumotlarning hammasi dataga joylanadi. Undan keyin ikkinchi asosiy metod metodis degan obyekt bor. Va bu obyekt ichiga o'zimizning barcha metodlarimizni yozishimiz mumkin. Qisqacha qilib aytganda, funksiyalarimizni shu yerda yozishimiz mumkin. Endi nima qilaman? Men shu yerdan turib yoshni increment qiladigan funksiya yozmoqchiman. Bu uchun nima qilaman? Change age degan metod yozaman. Endi this ichidagi age ni bittaga oshir deyman. This ichidagi bittaga increment qil deyman. Change age metod yozildi. Endi buni index.html faylda tutib olishimiz kerak. Bu uchun nima qilaman? Button yozaman. Change age va bu yerga kichikcha click bo'lganda ushbu funksiyaning nomini yozib yuborishim kerak. Mana bu yer uzrda bo'lib qolibdi. This bo'lishi kerak. Nima uchun this bo'lyapti? Bu hozir this butun bir funksiya deb tasavvur qilishimiz mumkin. Mana bu umuman funksiyani butun bir view create up bitta klassni o'zi ichiga qamrab oladi. This bu global. Buni ichidagi hamma narsani this ko'rib turibdi hozir. This ichida age deganda bu bunga murojaat qiladi. This ichida name deganda bu bunga murojaat qiladi. This bu hamma narsani ko'rib turibdi hozir.
ushbu klass ichidagi. Endi this ichida h, this ichida h plus bir bittagi ochdi. Funksiyaning nomi change h bo'ldi. Endi click bo'lganda change h degan funksiya ham ishlab ketsin. Tekshirib ko'ramiz. Hozir nimagadir xatolik bo'ldi, qaytib ko'ramiz. Defaultni chekchi. Change h. Nimani xato yozdikmi? Bu yerda metod ichida change h this ichidagi h this ichida h plus ko'rpadagi ochsin dedik. Bu yerda click bo'lganda change h hammasi to'g'ri yozildi. Uzr. Bu yerda adashib ketdi. Metodus bo'lish kerak. Metodus bo'ladi. Bu yerda t bilan h almashib qoldi. Endi ishlab ko'ramiz. Mana bizda hammasi ishlayapti. Ya'ni bu yerda metodus yozdim. Bu metodus degan obyekt bor. Obyekt ichida biz hamma funksiyalarimizni shu yerda yozishimiz mumkin. Masalan, yana bitta funksiya yozaman. Change name bo'la qolsin. Albatta bu yerdagi virgul bo'ladi, bilasiz. Bu yerda nima qilishimiz mumkin? This ichidagi name barobar satrdan xon bo'lib qolsin. This ichidagi name. Endi yana bitta bu yerdan button ochamiz. Click bo'lganda nima bo'lsin? Change name degan metod ishga tushsin va change name yozib qo'ydik. Ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, h-imiz ishlayapti. Endi name-ga to'g'ri beramiz. Mana sadriddin xonga o'zgardi. Yana bitta funksiya yozaylik. Yaxshi tushunib olish uchun yana bir yerga qo'yamiz. Change job bo'lsin. Kasni o'zgartiramiz. Endi this ichidagi job frontend developer shunga o'zgarsin. Va bu yerdan yana bitta button ochamiz. Nima bo'lsin? Click bo'lganda change job degan funksiyamiz ishga tushsin. Bo'lgan change job qo'ydik. Ishlab ko'ramiz yana. Mana ko'rishingiz mumkin, mana frontend developer. Biz dinamik tarzda ma'lumotni o'zgartiryapmiz hozir. Endi qanday qilib bu yerdan turib birorta parametr, masalan, parametr berib yuborishimiz mumkin. Bu yerda masalan jobga bu yerdan parametr sifatida Node.js developer deb yuborishimiz mumkin. Hozir bu yerda men change jobga birdan o'zim qiymat berib yubordim. Endi bu berilgan Node.js developer qiymatini bu yerda tutib olishim kerak. Change jobga bu yerda job keladi va buni bunga tenglashtirib qo'yishim kerak. This ichidagi jobga. Keyin endi tekshirib ko'ramiz. Change job mana Node.js developer. Oddiy, masalan, nima desak bo'ladi? Bu yerda ham parametr berib yuborishimiz mumkin. Bu yerda default holda change name turibdi. Bunga ham birorta parametr berib yuboramiz. Name barobar Ferozbek. Bu yerga ham keldi change name bor. Bu yerdan ixtiyoriy user name deb qabul qilishimiz mumkin. Bu parametrda berish ixtiyoriy, xohlagan nomdan berishingiz mumkin va bu yerdan keladigan ma'lumotni, masalan, name Ferozbek bo'lib kelyapti. Masalan, bu bunga berib yuborishimiz mumkin. Userda ichidagi name. Yoki birinchi navbatda shu ismni konsolga ham chiqarib qo'ying, console.log userda name. Ya'ni hozir bu yerdan name Ferozbek degan kelyapti. Va main js'da bunu tutib olyapmiz username. This ichida name
bunga murojaat qilyapti. Buni oldinda Tuzlaxon turgan bo'lsa, o'sha bu yoqdan kelayotgan Firuzbekka o'zgartirib qo'ydigan ma'noda. Ishlatib ko'ramiz. Konsolni ko'rishimiz mumkin. Mana change job ishladi. Non-JS developer change name. Mana Firuzbek bu yerda keldi. Konsolni ko'rsak, bu yerda ham Firuzbek degan yozuv chiqdi. Bu yerda ham jobni chiqarishimiz mumkin. Job deb mana bu yerdan kelyapti. Job Node.js developer. Node.js developer parametr sifatida keldi argument sifatida va bu yerga berildi va jobni konsolga chiqaryapmiz. Tekshirib ko'ramiz. Andan change job mana Node.js developer. O'zimiz parametr sifatida berib yubordik. Bu yerdan va konsolda ham chiqib turibdi. Change name mana Firuzbek. Menimcha Vue.js dagi click eventi hammaga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Juda ham oson. Juda ham oson. Kimdir React'da ishlab ko'rgan bo'lsa, React'ga nisbatan ham juda oson. Hattoki JS'da ham o'zgartirish uchun bunchalik kam kod yozmaysiz. Vue.js unga nisbatan ancha oson. Oddiy. Datalar bunda turibdi va bajariladigan hamma metodlar metod obyekt ichida turibdi. Change age, change name, change job. Ham demak bundan ko'rib turibmizki, biz bajaradigan hamma logikalar metod istagan obyektda ichida bajarilar ekan. Ko'rib turganingizdek, juda ham oson. Vue.js da bu narsalar. Hattoki JS o'zida ham bunchalik kam kod yozmaysiz. Buni qilish uchun. Darsimiz tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat.